tili dersi. Yanma-yan kelgan bir xil undoshlar. Ba'zi so'zlarda ikkita bir xil undosh yanma-yan keladi. G'alla, qassa, pilla. Bo'g'in ko'chirishda so'zlardagi yonma-yon kelgan bir xil undoshning biri oldingi qatorda qoldirilib, ikkinchisi keyingi qatorga o'tkaziladi. Do'ppi, yakka. Quyidagi tovushlar yonma-yon keladi. Ki, ikki, ukki, m, hamma, amma, m, minnat, tonna. L, pilla, tilla. R, arra, zarra. T, mitti, yetti. P, oppoq, grip. B, labbay, tashabbus. S, tabassum, hassa. D, modda, muddat. Z, jizza, izzat. F, tanaffus, musaffo. Ch, achchiq, boyvachcha. V, quvvat, avval. E'tiboringiz uchun rahmat.